Hi Barbie. Hi Ken. Qalaysan? Tuzumsan? Tinchmisan? Yur ketdik. Ovqatigadan keldingmi? Zo'r ovqat qolma. Yur. Kraqo tez. Syomkadan keldingmi? Menda hamcha 3 ta proyekt olib ketdim. Serial. Sen ham eshitdim, yangi serialda qatnashib o'tgan ekansan. Bugun bilasan, bir ijod qilgim keldi. Bir shunaqa zo'r ovqat qilib beraman senga. Maza qilsan. O'tir, turma. O'tir. Bilasan, Oskar chiqaradan artib, senga eksklyuziv bir taom qilaman. Hali hech nima qilmaganman, qani ketdik. Qo'lim top-toza. Nimaga ovqatlangan chiqqansan, mayonimga hamma nima keladi, ovqatlanishga keladi. Bilasanmi, o'z puyuringcha blenderda qilib bo'lmaydi, qo'lda qilish kerak. Endi sani ko'zlaring lakillab ketibdi, o'zib ketganiga qarab qorning ochligidan o'shanga tez-tez bo'lsin-da, mana puyurini ham blenderda qo'yman. Ko'pchilik sariyoq soladi, eng zo'ri puyuri zo'r bo'lish uchun tuxumni sarig'ini ham solish kerak. Hozir tayyor bo'ladi. Bo'ldi hozir. Zo'r chiqdi. Yaxshimi? Yoqdimi? Asa zo'r chiqdi. Oshmasa. Jamaka bilasan mana nimaga chiqqandim. Tuz beray. Hozir beraman tuz. Ovqatingizni ham yeyman. Yemaysan. Mayli, tuz kerak emas, ovqatingizni bersangiz bo'ldi.